davlat statistika qo'mitasining ma'lumotlariga ko'ra ikki ming yigirmanchi yilda o'zbekistonni ikki milliondan ko'proq odam tark etgan ikki ming o'n to'qqizinchi yilga nisbatan bu ko'rsatkich yetmish olti butun o'ndan uch foizga kamaygan shunday qilib bir butun o'ndan sakkiz million kishi mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlariga bir yuz ellik sakkiz ming ikki yuz nafar fuqaro boshqa mamlakatlarga jo'nab ketgan fuqarolarning aksariyati ya'ni sakson to'rt butun o'ndan yetti foizi qarindoshlarini ko'rish uchun respublikadan tashqariga sayohat qilgan bo'lsa besh butun o'ndan to'rt foizi o'qish bir butun o'ndan ikki foizi xizmat nafarlari hamda nol butun o'ndan sakkiz foizi davolanish uchun xorijga ketgan xo'sh qaysi mamlakatga qancha odam ketgan qirg'iz respublikasiga to'rt yuz qirq sakkiz ming nafar qozog'istonga besh yuz yigirma ming tojikistonga ikki yuz to'qson to'qqiz ming besh yuz turkiyaga oltmish ikki ming yetti yuz rossiyaga ellik uch ming ikki yuz birlashgan arab amirliklariga yigirma to'qqiz ming besh yuz turkmanistonga o'n olti ming olti yuz janubiy koreyaga to'qqiz ming sakkiz yuz germaniyaga bir ming yetti yuz xitoyga ming hamda boshqa mamlakatlarga ellik to'qqiz ming besh yuz odam ketganed o'zbekistonga keluvchi xorijiy fuqarolar haqida so'z yuritsak ikki ming yigirmanchi yilda respublikaga bir butun o'nda besh million xorijlik tashrif buyurdi va bu o'tgan yilga nisbatan yetmish yetti butun o'ndan yetti foizga kam shuningdek qirg'iz respublikasidan besh yuz sakkiz ming odam qozog'istondan to'rt yuz yigirma to'rt ming yuz tojikistondan uch yuz o'ttiz yetti ming besh yuz rossiyadan sakson bir ming olti yuz turkmanistondan oltmish ming olti yuz ozarbayjondan ikki ming ikki yuz hamda belarus respublikasidan bir ming olti yuz fuqaro o'zbekistonga kelgan agar boshqa mintaqalar haqida gapiradigan bo'lsak unda turkiyadan yigirma bir ming kishi xitoydan yetti ming ikki yuz janubiy koreyadan olti ming yetti yuz hindistondan to'rt ming yetti yuz ukrainadan uch ming ikki yuz germaniyadan ikki ming yuz va aqshdan bir ming sakkiz yuz odam kelgan xorij fuqarolarining sakson yetti butun o'ndan sakkiz foizi qarindoshlariniiyo nayorat qilish uchun kelgan bo'lsa sakkiz butun o'ndan olti foizi sayohat bir butun o'ndan ikki foizi xizmat ko'rsatish bir foizi davolanish va nol butun o'ndan uch foizi o'qishga kelgan